Boshingizga kutilmaganda sinov keldimi? Do'stman deb yurganlar shirin so'zlari bilan yuragingizga xanjar urdimi? Kunlaringiz uzoq, tunlaringiz juda qorong'imi? Tun bo'lsa tong otmaydi, kun bo'lsa quyosh botmaydimi? Ovqatlaringiz shirin, lekin tomog'ingizdan o'tmaydimi? Kulgili so'zlarga ko'zingizga yosh keladimi? Xuddi g'amingiz ortganday, bularni qanday yechaman deb boshingiz qotganday yig'laysiz. Ko'z yoshingizni oxiri yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Bu kunlar o'tmaydi debmi? Yo'q. O'tmagan kun yo'q. Bu kunlar hali shunday yaxshi, shirin kunlarga, mazmunli kunlarga aylanadi. Siz faqat bunga ishoning. O'sha paytda sizga shirin tillari bilan zahar tomizganlarga qalbingizni yana ochasizmi?